Ona. Men senga aytgandim-ku. Senga aytgandim-ku chempion bo'laman deb, ona. Where's Jayan? Mom, where's Jayan? Video Jinxbet kampaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuv janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ssilka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1 million 300 ming so'm beriladi. Yo, salom do'stlar, hammaga sizlar bilan dahshat MMA kanali. Hozirgi videoda UFC 278 turniriga jangchilarning reaksiyasi haqida gaplashamiz. Albatta do'stlar, boshdagi videodan ta'sirlangan bo'lsangiz va Leon Edwards uchun xursand bo'lsangiz, bitta dahshat like bossing, qani qancha ekanimizdan ko'ramiz. Chunki tan olding, Kamaru Usmanni Manjer Alablaziz u haqida qancha gaplarni gapirgandi va endilikda bu bola uchun shaxsan men xursandman. Bundan tashqari do'stlar, maqsadimiz 500 mingta obunachi. Mani obuna muhimmas deb o'ylamay, har bir obunachi muhim. Shunga obuna bo'ling va bugun o'zida misol uchun biz yig'ib qo'yishimiz mumkin juda ham ko'p obunachi. Dahshat armiyasi hammalarga rahmat. Do'stlar, hozir press konferensiyani ham tarjima qilmoqdaman, boshdagi videoni va shunga o'xshagan medialarni o'zimiz Instagramimizga qo'yib borishga qaror qildim, chunki boshqa kanallar Instagramdagi bilasizlar o'g'illashadi bizning videolarimizni, hattoki pastda dahshat MMA'dan oldik deb ham yozib qo'yishmaydi, chunki ko'pchilik odamlar menga yuboradi. Amirbek, mana videoingiz boshqa kanal tarqaldi. Shu sababdan do'stlar, ekranda dahshat pastki Probel MMA deb yozinglar, bu bizning rasmiy dahshat MMA Instagram bo'ladi. Bu yerga juda ham qiziqarli intervyular, qisqa-qisqa narsalar qo'yib boraman. Hammalarga rahmat, ishonib pastda ssilkasini qoldiraman yoki Instagramga kirib ekranda dahshat MMA deb yozib obuna bo'linglar. Qani kelinglar dahshat armiyasining kuchini ko'ramiz. Hammasi bir kunda qancha obuna yig'a olamiz? U yerda hozir 0 ta obunachi. Hammalarga ishonib hammalardan kutaman. Kamaru Usman, ba'zilarda chempionlar ham mag'lub bo'ladilar, ammo biz qaytamiz va qasd olamiz. Hamza Chimayev, bu nimasi? Va kulgan smaylik. Ben Askren, la'nat aqlsizlik. Derek Branson, bu nimasi? Steven Thompson, yo xudoyim. Dustin Poirier, bu MMA. Aljamain Sterling, Kamaru Usman himoyada soniyalarda edi va bu yerda shunday narsa bo'lmoqda. Jamaikada yana bir chempion paydo bo'ldi, Conor McGregor. Mana shunday bolakay, qanday sport, Paradigm Sports tabriklayman va Leon Edwards'ni ham tabriklayman. Bilal Muhammad va mana Rocky tarixi, Francis Ngannou. Bu sportni oldin aytib bo'lmaydi va yig'layotgan smaylik. Hamza Chimayev, Leon Edwards tabriklayman. Yaqinda samlab uchrashamiz bolakay. Albatta do'stlar, bu hozirgi paytgacha ham jangchilarning fikri edi. Hozir jangdan keyingi press konferensiyani tarjima qilmoqdaman. Albatta hammalarni Instagramimizda kutamiz do'stlar. Keling, rasmiy Instagram kanalimizni rivojlantiramiz. Bizi bundan oldin Instagramda yo'q edik, yana adashib boshqa kanallarga podpisatsiya qilgan bo'lsangiz, o'zimizning rasmiy kanalimiz ochildi. Endilikda sizni o'sha yerda kutaman.